O'tgan darsimizda da aytib o'tgandim, ya'ni Visual Studio Kenga videomda qanaqa ko'chirish, ustanovka qilishlarini ko'rsatib o'taman deb. Mana ushbu video kursimizga ham yetib keldik. Demak, ushbu videoda sizlarga shu Visual Studio qanaqa ko'chirish, ustanovka qilish, keyin bo'lsa sozlashlarni ko'rsatib o'taman. Demak, ushbu kod editori ko'chirishimiz uchun nima qilamiz? Oddiy Google'ga kirib Visual Studio Code deb yozib Enter'ni bosadigan bo'lsak, demak birinchi natijamizda Visual Studio chiqadi. Ya'ni ofitsial sayti, shunga kiramiz. Kirganimizdan keyin ko'chirishimiz uchun Download for Windows ushbu tugmani bosamiz. Agar sizlarda boshqa operatsion tizim bo'ladigan bo'lsa, ilik Mac yoki Linux ushbu tugmani bosib ko'chiramiz. Menda Windows bo'lganligi uchun ham ushbu tugmani bosaman yoki bo'lmasa tepada download tugmasi ham bor, buni ham bossangiz bo'ladi. Xo'p, demak, Download for Windows. Demak, mana avtomatik tarzda uje ko'chiryapti. Agar qaraydigan bo'lsak 60 MB joy oladi. Menimcha ko'plar uchun bu naqa katta joy emas. Keyin ko'chirsam oson. Men cancel qilaman, sababi men uje buni ustanovka qilib ko'chirib olganman. Demak, men dastur oynasiga kiraman. Mana agar sizlar shu ustanovka qilib bo'lganingizdan keyin ushbu oynani ochasizlar, shu dasturni ochasizlar, sizlarda ham xuddi shu oyna hosil bo'ladi. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimizni faylimizni sozlab olamiz. Sozlashimiz uchun nima qilishimiz kerak? New file'ni bosamiz yoki bo'lmasa menyudan file'ni bosib, bu yerda mana new file yoki hotkey'imizga Ctrl N'ni bosamiz. Demak, new file. Xo'p, endi buni HTML ko'rinishda saqlab olishimiz kerak. Ya'ni brauzerimizni o'qish uchun. Buning uchun nima qilamiz? File, keyin bo'lsa Save as, hotkey Ctrl Shift S. Keyin bu yerda mana men desktopda saqlayman, sizlar misol uchun boshqa diskda saqlasangiz bo'ladi, deylik D diskdami. U ixtiyoriy, uni farqi yo'q. Xo'p, demak, testga kiraman. Ushbu test folderida saqlayman. Saqlash uchun birinchi navbatda file name beraman. Deylik test, keyin bo'lsa .html. Xo'p, buni yozish juda muhim, bo'lmasa brauzerimiz o'qa olmaydi. Ya'ni ushbu qisqartmasiz. Shuning uchun ham .html deb yozamiz. Bu to'g'risida keyingi videolarda aytib o'taman, ya'ni nazariy qismda nimaga bu narsa kerakligi va boshqa shunga o'xshagan mavzularni to'liq qilib nazariy qismda tushuntirib beraman. Hozircha shu ketimdan qaytarsangiz shuni o'zi yetadi. Demak, save tugmasini bosamiz. Va ushbu test HTML faylimiz demak saqlandi. Endi bemalol kod yozib, keyin uni faylga kirib, save tugmasi yoki hotkeyimizdan Ctrl S bosadigan bo'lsak, bemalol brauzerimizdan tekshirib ko'rishimiz mumkin. Men demak shuni qilishim uchun oddiy HTML tagidan foydalanaman. Masalan, H1 H1 deb yozadigan bo'lsam va enter tugmasini bossam, menga shu tagni hosil qilib berdi. Ya'ni bu Visual Studio'ni yana bitta o'ziga yarasha xususiyat. Bu boshqa Visual boshqa kod editorlarda ham mavjud. Ya'ni o'zi avtomatik tarzda sizlarga har xil optionlar tanlovlar beradi. Bemalol tanlab enter bossangiz, tagni bittada chiqarib beradi. Yozib o'tirishingiz shart emas. Vaqt ketkazib demoqchiman. Bu yerga men salomu alaykum deb yozib,
ki mana kurayotgan bo'lsanglar tuchka hosil bo'lyapti. Buni bu saqlanmaganligini bildiradi. Agar Ctrl S bosadigan bo'lsak, mana saqladi. Yoki faylga kirib save tugmasini bosamiz. Hop, mana endi saqladik. Hop, endi buni qanaqa bizni ko'rishimiz mumkin? Ko'rishimiz uchun o'sha folder ochamiz. Sor. Hop, folder ochishimiz uchun demak desktopga kirib, mana testga kiramiz. Bu yerda mana test. Mana hosil bo'ldi. Assalomu alaykum. Ushbu kodimizni yozganimizdan keyin. Bular to'g'risida alohida shu nazariy qismda tushuntirib o'taman. Hozircha qanaqa qilib shu ustanovka qilishni Visual Studio'ni keyin faylimizdan sozlab olishni ko'rsatib o'tdim. Endi keyingi qismlarda to'liqroq ma'lumotlarni berib o'taman. Shu HTML to'g'risida, tegli to'g'risida. Demak, hammangizga omad.